Assalomu Aka, alaykum, hurmatli birinchi- obunachilar, chorva YouTube chorva ishqibozlari. Mana bugun Samarqand viloyati Tayloq tumani Chorvoqtepa mahallasida sotiladigan o'ta sifatli g'unojinlari bor ekan. Mana sekin syomka qilgani keldik. Kimga ma'qul kelsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Syomkamizni boshladik. Sanjar aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, подписчиклар. Mana bugun o'ta Chiqariladigan udarlardan olib kelganmiz. Arzon, sifatli va kelishtirilgan holda sifatli kelishtirib beramiz. Boshladik, Sanjar aka, bo'lmasa. Birinchidagisi Mana bunisi g'unojin. G'unojin. Yelinlarini ham tomosha qilib, ko'rib, Sifatiga baho bemalol beringizlar. Bo'ylari? Ko'raverasizlar. Bo'yi 1,20, 1,25 plus. Plyusda, ha. Plus. Nechi pul baho aytamiz bunga, Sanjar aka? Buni Kelishtirib. kelishtiramiz. Yelinlarini ham bir ko'rsatib Ha, taglarini ham qo'yaverasiz. ko'rsatay, qiziqqanlar bemalol Fazliddin aka. telefon qilaveradi. Ha, Mana shalxalari mana shu ikkalasi juda sifatli Eston. g'unojinlar. Ha, kelishtirilgan holatda. Ikkalasini bir joyga aytamizmi, yakka yakkami? Yakka yakka mayli aytganimiz menimcha yaxshiroq deb o'ylaymiz. Ha. Birinchidagisini nechi pul baho qo'yamiz? Buni 19 deymiz, kelishtiramiz. Ha, 19 million. 19 deymiz, kelishtiramiz. Telefon qilganlarga kelishtirib beradi. Bemalol Telefon qilaverasiz. qilishsin, bitadi, xudo xohlasa, aka. Xudo Telefon xohlasa qilsa telefon bitadi, ha? qilishsa bitadi. Hafta 24 soat mol bor, aka. Hafta 24 soat faqat ajoyib idoralardan. Aha. Telefon qilishsa bo'ldi, aka. Kasalliklarga nima deysiz endi hozir? Kasalliklarga Garantiyasi qancha vaqt? Kep yedirib, ichirib ko'radi. Havodan Oqsil maymun yuqqanga chechakka garantiya berilmaydi, akajonim. Ha. Ha, Aha. qolgan narsasiga bir hafta garantiya. Yeyish ichishiga bir hafta Yeyish garantiya. ichishiga keladi, ko'radi, yedirib, ichirib, ko'rib pul berishaveradi, aka. Aha. Boyagidek Qorasini nechi telefon pul dedik? qilishsin, 19. 19 million, kelishadigan joyi bor. Kelishamiz. Birinchidagisini. Birinchidagisini. Ikkinchisini? Bularda o'ta ajoyiblardan kelgan. Voy, juda. Ikkalasini sorti bir xil. Qora estonlardan bular. Ikkinchisiga nechi pul baho aytamiz? Bunisigami? Fazliddin aka, yurakka yaqin qilib aytamiz. Aha. 14 bersin, yana ham kelishtiramiz. 14 Mana bersin, mana. kelishtiramiz. 14 million so'm deyapti, kelishadigan joyi bor. Kelishadigan joyi bor. Deyapti. Telefon qilsa bemalol. Telefon qilishsa bo'ldi. Telefon qilishsa bo'ldi. 24 soat aloqada. 24 soat mollar. Bo'ylarini ayting shuni, qorani ikkinchidan. Bo'yi Biri 10 plus. Biri menimcha. 10 plus. Buni biri 15 plus deganni foydasi yo'q. O'ta ajoyiblardan kelgan. Mana buni ko'rasiz, Fazliddin aka. Ikkinchisini nechi pul baho qo'ydik? Buni 14. Bu qaronimi? Qaroni 14. 14 baho qo'ydik. Kelishadigan Kelishadigan joyi bor. joyi Telefon ham bor. qilaverasizlar. Ikkalasi bir Bir joyga so'rasachi ikkalasini. Telefon qilishsin, Telefon qilishsa kelishtiraman, bo'ldi, ha. aka. Telefon qilishsa bo'ldi. Kelib, yedirib, ichirib, ko'rib pul berishaveradi, aka. Mana ajoyib Mana bitta bor ekan. ajoyiblardan bor. Hammasidan ham yaxshi. Barchasi zo'r, umuman nuqsoni yo'q g'unojinlar вообще. Fazliddin aka, o'ta go'zallardan kelgan, Вообще. aka. Ta shuni tagini bitta ko'rsatib qo'ya shalg'am. Oq yelin, sutlik bular, aka. Sutlik mollarni ballari. Kelishadigan joyi bor. Bemalol telefon qilaverasiz. Buni bo'ylarini nechi deymiz, Sanjar aka? Bu ham biri 5, biri 7 plus. Aha. Biri 7 ga olaversin. Ha, biri 7 ga olaversin. Biri 10 plus deganni foydasi yo'q, aka. Foydasi Biri yo'q. 7 ga olaversin. Aha. Biri 7 plus. Yedirib, ichirib, ko'rib, kelib. Nima deymiz buni bahosini? Sanjar do'stim. Buni 15 deymiz, yana ham kelishamiz, aka. 15 million 15 bahosi. deymiz, kelishamiz. Kelishadigan joyi bor. O'ta go'zallardan kelgan. Telefon qilishsa bo'ldi. Telefon qilishsa Bunisini. bo'ldi. Aka. Keyingisini olamiz. Chiqaring qani Ko'rib, keyingilarni. yetaklab. Mana yurish turishlari вообще go'zal. O'ta go'zallardan. Chiqarib ko'rsatganim yaxshiroqmi Ha, deyman-da, endi yurganini bu ko'rgani ma'qul-da, kattaroqqa injilib yotmaydi keyin. Kattalarga qaraganda bular ketak kichikroq ko'rinishi mumkin Fazliddin aka. Shunday. Chiqarib Bo'ylarini aytib ketyapti ko'rsatib, shuning uchun. Ha, bo'ylarini Bo'ylarini aytilyapti shu shuning bitta uchun. qulayroqmi deyman. Mana Fazliddin aka hammasini To'rtinchisi. chiqarib ko'rsatib Yurgizib ko'rsatyapmiz mana. Hozir Ha. kasalliklardan qo'rqadiganlar bor-da, bular sog'lom mollar. Shunday, shunday aka. Oyoq qo'l, kalla ko'tlariga qarab bemalol ko'rib pul berishaveradi akajon. O'ta go'zallaridan kelgan Fazliddin aka. Sigir qilaman mana Telefon katta qilib, like, sigirlarga pul. podpiskani bosib, telefon qilishsa bo'ldi, quruq qaytarmaymiz aka. Shunday. O'ta go'zallaridan kelgan. Buni bo'yi ham shu 1 metrdan oshiqda, 1.10 plus. Ha, bu ham 1.5 plusga olishsin aka. Ha, 1.10 demay o'tirmang, 1.5 1.5 plusga olishsin. 1.10 endi u 1.8 kerak emas. Aka. Aha. Nech pul deymiz Sanjar do'stim? Bahosi. Fazliddin aka, bunga ham 14 berishsin, kelishamiz akajon. 14. Bunga ham Buni ham 14 14 bahosini qo'yamiz, qo'ygan. kelishamiz. Oyoq qo'l, kalla ko'ti sifatiga qarab pul berishaveradi. Bular asli rossiyskiy Rossiyskiy. deb aytishga Mana egasi oyoqlariga aka. qarasa, Oyoq qo'llariga qarab, oyoqlari ham aytib turibdi. peshonalariga ham sifatliligini. qarab aka. Keyingisini torting Sanjar do'stim. Kelishib telefon qilishsa bo'ldi aka. Telefon qilsangiz bo'ldi. Kelishtirib beradi. Bemalol Kelishtirib behijolat, beramiz. 24 Behzodjon soat Olanchich. aloqada. Beshinchisini chiqaryapti nasib xudo xohlasa. Mana Fazliddin aka beshinchisi o'ta go'zallaridan kelgan akajon. Buni onasini videodan oldin aytishdi rossiyskiy deb. Ha, bu onasi buni rossiyskiy degan. Ana u alov bilan buni onasi rossiyskiy degan. Aka. Ikkalasini O'ta rossiyskiy ajoyiblardan degan. Juda kelgan. katta sigirni bolasi degan mana buni. Ha, yelinlarini ham ko'rsasak ko'rib bo'ladi. bemalol pul berish, pul berishaversin aka. Kelajagi bor bularni. Buni ham bo'ylari shu 1.10. 1.10, Biri 1.12 yettida. plus aka. 1.10 ga olishaversin. 1.10 ga olishaversin aka. Oyoq qo'l, kalla ko'tiga qarab yedirib ichirib pul berishaversin Fazliddin aka. Shunday. Nech pul baho aytamiz bunisiga Sanjar do'stim? Rossiyskiy. Fazliddin aka kelishtirib aytayinmi akajon? Kelishtiring shu obunachilarga bemalol telefon O'n qilib. to'rt yarim qo'yamiz Fazliddin aka bunga. O'n to'rt yarim. Yana O'n to'rt kelishadigan joyi bor, telefon Yana ham qiladi. kelishadigan joyi bor. Telefon qilishsa bo'ldi aka. Telefon Bemalol qilishsa telefon bo'ldi, yana ham qilaverasiz. kelishadigan joyi bor. Yedi ichdi sog'ligiga garantiyasi bilan boyagi aytib o'tganimizdek akajon, oqsil maymun chechagiga garantiyasi. Havodan yuqqan, Ha, havodan u yuqqan kasallik. havo orqali yuqadigan kasallik. O'zi tushunadigan odam akajon buni yedirib ichirib ko'rib olib ketaveradi aka. Shunday. Ay, bu yog'i Allohdan deb. Shunday, shunday Sanjar. Akajon, Endi hozir yaxshi, sifatli, toza mollar aka. Bular vaksinalar qilingan. Ha, bularda 100% vaksinalari vaksina qilingan. qilingan. Behruz hayda. Ketyapti. Fazliddin aka 6-chisini Oltinchi video buni qilamiz. Chiqaryapti, qora. Kelishtirilgan, bu ham o'ta go'zali. Buni ham onasini katta mol degan aybi. Birov yaxshi boqadi, birov bundayroq boqadi. Fazliddin Shunday. aka, Buni ham bo'yi shu. Buni o'ta yengil qilib beraman akajon. Juda yengil deyapti, ha? Juda yengil qilib beraman aka. Buni ham orqalari kengish. Fazliddin Hamma aka tomoni buni kelgan. 1.13 plusga olishsin aka, 1.15 emas. 1.13 plusga Biri bo'yi. 13 plusga olishsin, asli 1.15, 1.16 chiqdi bo'yi aka. Shunday. 1.13 plusga Biz olishsin o'lchab aka. ko'rdik, biri Yengil qilib 15 beraman. shunday chiqdi bo'ylari. Endi 1.13 ga olaverasizlar bemalol. Yedi ichsa sog'ligi hammasi joyida. Hammasiga bo'ladi. garantiya. Garantiya. Kelib ko'rib, yedirib ichirib olishaveradi aka. Nech pul deymiz Sanjar do'stim bular? Fazliddin aka, bunimi? Aha. Ayting, kelishtirib. 13 700 deymiz Fazliddin aka, yana ham O'n uch yarim bersa kelishmaydigan. nima deysiz? Yana kelishadigan joyi bormi? Fazliddin aka, endi o'ta yengil qilib aytdim-ku. Bo'pti. Telefon qilsa sizni- kelishaverasiz. Ha, sizni aytganingiz bo'pti, 13,5 berishsin. 13,5 Obunachilar kim olsa подписка, mana. Laykni bosib, telefon qilishsa bo'ldi aka. Kelishamiz. Kelishasiz. Hozir men 13 Kelishamiz. Desam ham beradi, просто endi sizlar ham oyna savdo qilishlaringiz kerak-ku baribir. Shunday aka, shunday telefon qilishsin, Qizig'i savdoda yedirib, deydi. Ichirib, ko'rib pul berishaveradi Tani aka. jonliq, hammasi sog'ligi joyida, hamma g'unojinlar. Behijolat telefon qilaverasizlar. Mana yurishlari hamma tomon kelgan. Bemalol g'unojinlar. Ko'rib olishaveradi Fazliddin aka. Juda kuchli, sifatli g'unojinlar hammasi. Yaxshi, sifatli. Shoxlari kelishgan, o'ta go'zallardan kelgan aka. Mana kalla Ko'rib ko'rinishlari, bemalol pul hammasi berishaveradi. sifati joy joyida. Nomerni ayting, Sanjar do'stim. Nomer 93 lik akajon. 93 728 728 79 37 aka. Telefon 79 qilishsin 37. aka, xudo xohlasa kelishamiz 24 aka. Soat telefon qilaverasiz. Mana orqa 24 ko'rinishdan soat kelishtirilgan g'unojinlar holatda turishi oyoq qo'l, juda kalla ko'ti, sifatli tarozi mollar g'unojinlar, aka. Вообще go'zallari. Ha, katta sigirlarga pulim yetmaydi deganlarga mana Sanjar do'stim terib qo'yibdi. Shunday aka. Mana buqalarni sotgan, buqasini sotganlarga mana ikkita tashlab qo'ysa bo'ladi g'unojinlardan. Behijolat telefon qilaverasizlar.